Barri noyobidan ko'rsating degan akalarım uchun barri mana akalar noyobi Mercedes W213 полный full. Ko'rayotgan bo'lsanglar, hamma narsasi bor, климат-контроль deysizlarmi, soat deysizlarmi, даже mana bunaqa joylarigacha hamma narsasi zo'r turibdi, hamma narsasi ishlayapti. Patlari hammasi zo'r, akalar. O'zingiz uchun bitta yengil чистка qilib olasizlar. Orqada deflektorlari, ko'rayotgan bo'lsanglar, 12 tali anaqalari. Xullas, narxi ham arzon deb aytolmayman. Narxini o'zi 340 dollar qilib beramiz. Barimizni сборе, hech bolasini yechib olmasdan. Yana bitta zo'r sizlarga qiziq narsa ko'rsataman. BYD chempionlar, chempion haydaydigan akalarimiz uchun ko'p mana bu elektromobillarda ham mana bunaqa belni ishiradigan, как buni massaj deydi, bu massaj emas. Uzoq yo'lga yursanglar, belni ishiradigan, ana belinglarni charchatib qo'ymaydigan narsa qo'yib beramiz. Hamma narsasi bor. Ko'rayotgan bo'lsanglar, моторчик lari, qoplari. Kim kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Variantlarimiz ko'p. Память deysizlarmi, massaj deysizlarmi, обдув deysizlarmi, подогрев deysizlarmi, сиденье ga oid nima narsa kerak bo'lsa, hamma narsa запчасть larimiz bor. Aloqaga chiqib olasizlar. Komfort usubi, оптом сиденье har doim xizmatingizda.